Allah'ın tavfiqi bilan zamonaviy bilimlardan hisoblanmış neyrobiologiya, psixologiya, moliyaviy savodxonlik strategiyalari kabi ilimlar bilan shug'ullanganimda yuqoridagi savollarning deyarli barchasiga javoblar ola boshladim. Natija shuki, miya faoliyati, uning ishlash xususiyatlari, xarakterlari, unda qanday o'y-fikrlar bo'ladi, qanday ishlar jarayonlar unda sodir bo'ladi, hokazo kabi ma'lumotlar haqida chuqur bilimga ega bo'lganimda bu savollarga javoblar o'z-o'zidan kela boshladi. Va natijada siz azizlarga bugun taqdim qilayotganimiz Himmat 700 plus loyihasiga demak asos solindi. Alloh subhanahu va taolo biz insoniyatga taqdim etgan 3ta buyuk vazifa bor. Bu vazifani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qancha hadislarida ishora qilib bunga bizga ishora qilib ketganlar. Bu bizni dinimiz, dunyoyimiz va oxiratimiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu 3tasini obod qilishlikni, chiroyli go'zal tarzda unga munosabatda bo'lishligimizni bizni o'zimizga, qo'limizga topshirgan. Demak, biz dinimizni isloq qilishimiz kerak. Dunyoyimizni ham unutmasligimiz kerak. Va oxiratimizni ham albatta isloq qilishimiz kerak. Mana shu 3ta narsa biz uchun berilgan Alloh tomonidan vazifa. Bu 3ta vazifani bajarish uchun Alloh subhanahu va taolo bizga bizdagi eng qimmatbaho bo'lgan, bebaho bo'lgan 3ta asbobni ham bergan. Bu 3ta asbob tanamiz, qolib deyiladi, qalbimiz va aqlimiz. Mana shu 3ta narsani birlashtirgan holatda biz hozirga aytilgan 3ta vazifani ado etishimiz kerak. Himmat 700 plusda aynan mana shularni hammasini jamladik. Biz qachonki aqlimiz, miyamiz qanday ishlashlarini o'rganmas ekanmiz, Alloh subhanahu va taolo bizdan nimani iroda qilganligini, nimani maqsad qilganligini tushunib anglab yeta olmaymiz. Zotan Qur'oni Karimda son sanoqsiz oyatlarda Alloh subhanahu va taolo aql egalariga xitob qilgan. Ayo aql yuritmaysizlarmi? Ayo tafakkur qilmaysizlarmi? Ayo tadabbur qilmaysizlarmi? Ayo zikr, pand, nasihat qabul qilmaysizlarmi? Albatta bunda aql egalari uchun oyat, belgilar bor kabi juda ham ko'plab oyatlarda Alloh subhanahu va taolo ham aqlga, ham qalbga xitob qilgan. Demak, mana shu oyatlarning o'zida biz aqlimizni qanday ishlashini o'rganishligimiz kerakligini o'zi ishoralari bor. Alloh subhanahu va taolo qasd qilgan aql bilan undan boshqacha aqllar borligiga ham shu oyat kalimada o'zida ochiq ishoralar bor. Qachonki biz Alloh subhanahu va taolo bizdan qasd qilgan aqlni ishlatsak, o'z-o'zidan hamma masalalarga yechimlar topiladi. Va tabiiyki o'z-o'zidan biz bugungi kunda bizga jumbog'roq shaklda ko'rinib turgan, uni biz tushuna olmayotgan hayotimizga qanday qo'llash kerakligini bilmayotgan Qur'on va sunnatning ma'nolari ochiqlanadi. Bayon bo'ladi, tushunarli bo'ladi. Aynan mana shu holat biz bilan hozir Qur'on va sunnat orasidagi katta to'siq, katta jarlikdir. Chunki biz Alloh subhanahu